Turon maktab teatri respublika tanlovining tuman shahar bosqichlaridan muvaffaqiyatli o'tgan 700 dan ortiq maktab o'quvchilaridan tarkib topgan 13 ta jamoa tanlovning Buxoro viloyat bosqichida ishtirok etdi. Mamlakatimizda ilk marotaba maktab o'quvchilar o'rtasida tashkil etilgan Turon maktab teatri respublika tanlovining tashkil etilganligi biz kabi san'atga ixlosmand yoshlarga qaratilgan yuksak e'tibor deb hisoblaymiz. Bolalarimiz, o'quvchilarimiz sahnada o'zini tutishi, kiyinish madaniyati, sahnada gapirish, badiiy tilda gapirish, asar mazmunini, uning g'oyasini tushuna olish, obrazni yarata olish qobiliyatlarini namoyon qilib bermoqda. Shu kuni jamoalar tanishtiruv, madaniyat va san'at bilan dona va erkin mavzu kabi 3 ta shart asosida o'zaro birlashdi. Buxoro shahridagi yoshlar markazining muhtasham sahnasi ular uchun mardu maydon vazifasini o'tadi. Allomalarning kelajakka tushib qolishini olib chiqdik va allomalar bu kelajakdagi bo'layotgan sharoitlar, muhitlardan hayratlarga solganliklarini biz sahnada olib chiqmoqchi bo'ldik. Va o'sha bu yerdagi yoshlarga yaratib berilgan sharoitlarni ko'rib, allomalar juda ham xursand. Buxoro viloyati bosqichiga haqiqatan ham kuchlilar saralangan, buni ko'rib turibmiz. Keyin umuman olganda hozir baholash mezonlarida qiyin bo'lyapti. Nimaga? Chunki asarlar yaxshi tanlangan. Har bir guruh o'zini guruh tarkibi qismiga qarab asarni tanlashgan. O'g'il-qizlarning teatr, san'at va madaniyat borasidagi iqtidorlarini kashf etishga xizmat qilgan tanlovning yakuniy natijalariga ko'ra, Kogon shahridagi 3-chi maktabning umid jamoasi g'oliblikni qo'lga kiritib, respublika bosqichiga yo'llanma oldi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.